Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2020-yil ishlab chiqargan yangi Damas. Ishdan 80% ni bersa, qolganini variantiga ham qilsa bo'ladi avtomashinani. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2020-yil ishlab chiqargan yangi Damas. Orqada ham boliklar, qollar hammasi bor orqada. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2019-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Ortasida mana metana bor. Mana Damas so'ragan obunachilarimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Ortasi. Mana Damas salonlari mana. Orqada mana podium bor, podium bor. Mana o'rtasida podium ham mana. Kepa. O'tishga bermadi. O'zingiz qancha narx qo'ygansiz? Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan yangi Damas. Probe qancha bo'lgan? 6000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Metan qo'yilganmi? Mana, mana. Benzin bergan avtomashina. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan yangi Damas. Balonlarimiz o'zining radnoy balonlari deymasam. Hozir salonni ko'ramiz. Salon eshik apshkalari. Polik chiqolib yo'q-a? Probeg qancha dedingiz? 500 dedingizmi? 500 km. 500 km yurgan avtomashina. Hop. Metan bedan qo'yganmiz-a? Yo'q, benzinda. Hali benzinda yurgan-a? Hammasi radnoy turibdi. Aha, bo'ldi. Hammasi radnoy holatda turibdi. Orqalarini hammasini ko'rib turibsiz. Narxini necha pul qo'yapsiz? O, naradan bari. Narxi necha pul bo'ladi? 80 million. 80 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Variantiga ham farq qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? 80% bo'ladi. Boshdan 80% ni bersa, qolganini variantiga ham farq qilsa bo'ladi avtomashinani. Nomeringizni aytib qo'ying va. Nomeringiz, telefon nomeringizda. 99 kodi bilan. 953 52 25. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan yangi Damas avtomashinasi. Xo'p, yumshoq balonlarmi? Yumshoq balonlar taqilgan ekan, 6 air balonlar. Salonni ko'ramiz. 5000 mi probek? Eshik apshkalari, polik chiqol bor. 25 000 km masofani bosib o'tgan. Balonga 5000 bo'lgani, yangi balon qo'yilgan ekan. 5000 km yurgan yangi balonlar bilan salonda boshqa o'zgartirish yo'q. Ko'rsatamiz uni. Orqada ham poliklar, chiqollar hammasi bor, orqa taraflarida ham barchasi. Shunkasi yo'q buni. Metani ham bormi aka? Mana metani ham bor avtomashinani. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari mana hammasi. Hozir turibdi yangi avtomashina. Mana listlar ham qo'yilgan. Orqa taraflari bor. Narx nech pul bo'lyapti buni? 80 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham haq qilsa bo'ladimi? Yo'q, variantga bo'lmaydi. Faqat naqdga bo'lsa kelishsa bo'ladi avtomashinani. Qayerdiki o'zi? Qumqirg'on. Qumqirg'on tumani avtomashinasi. Raqamlarni aytib qo'ying. Telefon raqami? 99 kodi bilan. 773 95 91. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Xo'p, balonlarimizga keladigan bo'lsak, o'zlari radnoy balonlar turibdi. Salonlarimizda polik bor, chiqol qolinmagan. Probeg qancha bo'lgan? 36 000 km masofani bosib o'tgan. Toza yurgan avtomashina. Metani ham bormi? Aha, 65 tarif metani ham bor. Orqada hammani poliklarimiz bor. Hammasida. Xo'p, tepa qismlari mana. Shumka ham qichqirgan ekan avtomashina polni. Orqasida, xo'p, mana metani bor. Aka, narx qancha bo'lyapti? Narxi 75 deyapmiz. 75 million narx qo'yishgan, 68 oxirgi savdosi bo'lgan. Variantiga kelishsa bo'ladimi aka? Naqd bo'lsa yaxshiroq, variantiga kelishi bo'lmaydi. Nomerlaringizni aytib qo'ying aka. 97 kodi bilan. 553 553 95 95
Mana Damas so'ragan o'marachilarimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Mana motorlarimiz ovozlari eshitilib turibdi. Balonlarimiz sagadiska balonlar qo'yilgan. Yumshoq balonlar yaxshi holatda turibdi. Shuncha yolg'on. Aka sal qoshtirasizmi? Video qiladi dedingiz-da. Eshik yashiqlari mana, polik bor, chuqur bor. Probeg qancha bo'lgan? 68 ming kilometr masofani bosib o'tgan avtomashina. Xo'p. Salonimizda boshqa o'zgartirish yo'q. Eshikni yopib qo'ysak. Nima qilyapsiz? Ta'sir. Reklama qilyapmiz aka. Orqada ham poliklarimiz, xonalarimiz bor mana avtomashina. Xo'p, berkalarni ko'rsatsak, mana 2000 avtomashina. O'tib ketaylik aka. Orqasida metani bor. Xo'p, metani ham bor avtomashinani. Dena mashina bozor. Narx qancha bo'lyapti buni aka? Bu 5 kun mashina. Narx qancha bo'lyapti aka? 60 million. 60 million narx qancha? Varianti ham bormi aka? Varianti yo'q. Faqat narxga kelsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91 kodi bilan. 510 15 85. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi Radnoy Krasga hamma taraflari. Xo'p, balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan, bars balonlar. Xo'p, salonni ko'rsak, salon eshigi avshkalari, polik chiqib hammasi bor. Probeg 422 000 km-mi? 422 000 km masofani bosib o'tgan. Bar ma'lumni yo'qmi? Yo'q, o'z Radnoy turibdi hamma. Aha, hamma joy Radnoy turibdi avtomashina. Orqasi polik chiqol hammasi bor orqada. Metani ham bormi? Metani ham ko'rib o'taylik. Hop, mana 65 talik metani ham bor avtomashinani. Narxi necha pul bo'lyapti? 50 million. 50 million narxgacha. Varianti ham bormi? Varianti. Varianti kelsa, kam bor, varianti yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 464 08. 94 464 08. 0800. Mana yana Damas to'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damas bir avtomashinasi. Xo'p, balonlarimiz o'rta stansiyada turibdi, yumshoq balonlar. Salonni ko'rsak. Salon eshik avshkalari mana. Xo'p, polik ham bor, chiqol ham bor. Probeg qancha bo'lgan? 30 ming. 305 ming. 305 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Orqasi zapas balonlari mana. Orqada mana polik ham bor, chiqol ham bor. Orqa taraflari ham hammasi mana tepa tom qismlari. Bor bunda ham metan qo'yilgan avtomashinaga. Avtomashinaga metan ham qo'yilgan mana. Xo'p. Necha ekan aka? 2005. Kraskasi qanday ekan aka? Kraska hozirroq joyida bo'lgan. Aha, hozirroq joyida kraskasi bor. Narx qancha bo'ladi? 30 ga berma. 30 ga bermadingiz. O'zingiz qancha narx qo'ygansiz aka? 35 bo'lsa. 35 bo'lsa kelishsa bo'ladi avtomashinani. Variantigacha, variantiga bermaysizmi? Faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 97lik. 97 kodi bilan. 807. 807. 7393. 7393. Qayerdagi edi aka? Sho'rchi. Sho'rchi tumani avtomashinasi. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan yangi Damas. Yangi. Balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan ekan. Salonni bir ko'ramiz. Salonimizda poliklarimiz bor, chiqol qilinmagan. Probeg qancha bo'lgan? 6000. 6000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Metan qo'yilganmi yo'qmi? Yo'q, metan. Metan farqli benzinda yuribdi avtomashina, metan qo'yilmagan. Orqasida ham polik bor. Hamma joyda polik qo'yilgan, chiqoli yo'q. Hali yangi avtomashina. Narx qancha bo'lyapti? Narxi 80 deyapmiz, kelishadi. 80 million narx qo'yishyapti, kelishtirib berishadi. Varianti ham bormi? Varianti yo'q. 77 bo'lsa berib beradi. 77 million bo'lsa berib yuborishadi avtomashinani. Raqamlaringizni aytib qo'ying aka. Telefon 94. 94 kodi bilan. 201 0580. 201 0580. Orqasini hozir ko'rsamiz, metani yo'q. Mana, hozir benzinda yurgan avtomashina mana.